Ey bola! Ey! Ho dada. Qulog'ingga qo'yag'i, narigi xonagacha eshitilyapti, sal pasaytir. Uzr dada. O'g'lim, buni qulog'imni tagida poqillating. Bu issiqda rosa yoqyapti-da. Xo'p. Nima asabimga o'ynab, paqillab, chapillab chaynayapsan, asabimga o'ynama. Uzr dada, uzr. Oyog'ingni ko'tarolmay qoldingmi? Asabimga o'ynama, vijt qilib. Nariyoqqa qara, yonboshla, asabimga o'ynamasdan. Ha, mana shu eski xolodilnikka dirillaverib jonga tegdi-da. Vannadan bitta yangisidan olaman shekilli. Ha, parosati yo'q, traktorga ham signalizatsiya qo'yamiz. Ustiga amerikon massisida urib kelaman barsaga o'xshab. Farosatni ishlatib, mana uni taqraydi endi titillatmasdan. Asabimga o'ynaysan. Men chidolmayman. Dada, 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 dada. Ha, mahallani obodonchiligiga qarash. Ayya, menga qo'yag'im. Ya, assalomu alaykum rais buva. Ona aytib qo'y, 2006lar. Sumalak qilishyapsanlar ekan, 30 qatorda meni teraklarimni kesishadigan bo'lsang, pilampayadan sakrab uraman. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p bo'ladi rais buva. Ole, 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 mahkam jo'ra. Ha, nima deysan? Ya, Inderjit, futbolni qayerda ko'ramiz? Qanaqa futbol? Ha, bugun O'zbekiston o'ynaydi. Senda bir vatan shukuhi bormi? Bir vatanni his qiladigan qalbing bormi? Yoki bedapayami qalbing? Ha, bu his qilish kerak-ku. Adoyim bo'lganmiz seni O'zbekiston deganda bunday jullaring tikka bo'ladimi? Bir his qilasanmi O'zbekistonni o'yinini ko'rasanmi? Ha? Men sen bilanchi Abduqodir to'yidachi Xolundga nos chektirmoqchi edim. Endi ko'rasan sen. Sendaqa mahallada haydab yuboraman. Qanaqa futbol? Qizim boshlandi-yu. Hurmatli hamqishloqlar, og'izocharga uqalanmasdan sariq bola pizzadan zakaz qilinglar. 119 mingga Ramazon seti, 4 kishi bemalol kekirib to'yadigan Uno, dos, tres. Hala Madrid deb nomlangan pizzalar. Ichida ikkita suvimiz hamda ikkita xurmoyimiz hamda 1,5 litrlik kolamiz bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bugun futbol. Bu mahalladagilarga aytdim, kishi boshiga pul yig'aylik. Magicni oldida turib, open byudjetga ovoz berib, mahallani asfalt qilaylik dedim. Nima dedi? O'zimiz ovoz beramiz, o'zimiz ovoz. Qo'yag'im ovozini ham yiqqan yo'q. Yashamaylik ekanda. 2018lar yig'ish bandasiga emas. 2018da yurishni boshladi bu. 80 ga kirgan biz oshalar yig'ib bo'lmayapti. Sochni ham bo'yka qilib oldik. Mahallaning eng so'nggi yangiliklarini mana sartaroshxonaga kelib bilamizda. Qayerga qarashyapsanlar? Qayerga qarashyapsanlar mahallada? Ikkita bola ushlab oldi maktabda oldi, qizlarni oldiga kelgan ekan. Hozir men gaplashib olay, keyin qilaman. Gapirish. Men Ortiq Rahimboy, hurmatli anu maktabda oldiga keluvdim. Endi bu yerga abadiy qaytib kelmaslikka va'da beraman. Yana qaytib kelasanlarmi? Yo, voshim kelmayman. Qaytib kelsang nima qilaman? Ambulatoriyaga admin qilasiz. Ko'rdingmi? Keyin safar ko'rinadi. Davay, bugun bilan zangilma. Ha, ko'zing ko'raymi o'lgir, Xonsaroyda fazo loyihasida uy olib beraman deyapman. Uka somsa bormi? Yigit somsachi bo'ladi. Qiz boyvachcha bo'ladi. Qiz boyvachchaga erga tegib ketadi. Ha, mingillamasdan to'rtta go'shtli somsa ber. Ular esbo. Voy. Bolam bilan to'riga admin bo'ladi. Fireball. Mehmondorchilikka kirgandan keyin moshinlamang, oppa. Ye, salaydan kelinglar. Ye, Davinjon. Ye, keldingizmi? Yo'q, qaytib ketdik. Hozir avtobusda qaytib ketdik, ko'rmagan bo'lsangiz, ko'zingiz yo'mchis tushganmi? Ha, keldik-da. Kiring, kiring, kiring. Qani mehmonlar dasturxonga qaranglar. Dasturxon O, zo'r ekan dada. Xitoy shoir shekilli edi, ha. Ayyo, men olishib o'tiringlar deyapman. Olishib? Ay! Ay! Ay, nima qilyapsizlar? Ha, nima qilyapmiz? Olishyapmiz. Endi Daminjon mehmondorchilik qichiq bo'ldi. Biz uyga boraylik. O'tirib borarsizlar. Oma to'g'ri aytasiz, fizo bo'ladi. O'tinglar ichiga. Iyi, salaydi. Voy, salaydi, shoshmang. Yaxshi inson sizda bitta qo'y solib qo'ying. Sandiqqa solib qo'y. Qani, keltiringlar. Olib oldi, ehtiyot qilinglar qo'lini. Keyin safar kelganda olib ketaman. Chap qo'lni ham olib qolasizlarmi? Ha, ketib bekor qolasizlar, yotib ketardinglar. O'g'lim, men tarafga yaqinroq yur, stressdan ketyapsan. Xudo xohlasa 5-6 kunda uyga yetib olsak, a? Dada, chetga oling. Nimaga? Kamaz kelyapti, tepalab ketmasin. Yashamaylik akanda. Sizga ko'rsatib qo'yam. Like. O'zingni bos. Bo'ladi. O'zingni bos, Dilnoz, bo'ldi. Nimaga Shahlo Ahmedovaga like bosdingiz? A, bosishli ekan, bosdim laykni. Chiroyli rasm qo'ygan ekan. Ay, meni tanimaydi ham xotin. Boshqa ko'rmay like bosganingizni. Dadasi, keling, bitta o'yin o'ynaymiz. Siz mani xarakterimga o'xshatib berasiz. Man sizni xarakteringizga o'xshatib beraman. Давай. Shaqir shaqir qilmang, yuva mosa o'tiraman. Men bitta chekib kelmasam asabim dosh bermaydi. Ming'ilurma, ko'zing bo'laymi o'lgur. Ayasi? Dadasi. Ha, dadasi nima ovqat qilay? Lamon qil. Voy, hozir xamir qil, cho'z, ancha vaqt oladi, boshqa ovqat ayting. Osh qil. Voy, osh hozir sabzi to'rg'a, u qil, dimla, vaqt oladi, boshqa ovqat ayting. Sho'rva yeb qo'ying. Voy, sho'rva hozir qaynat, uni kut, undan ko'ra tuxum pishirib beraman, bo'pti. Nimaga so'rayman? O'zimni biladigan ovqatimni qilar ekanman. Siypalanmasdan tezlash. Kech qolamiz. Nimani ovozi eshitilyapti? Yo, to'g'risi hamda shunaqasilarda tan olinglar. Yashamaylik ekanda. Qarzing bor, tovar ber. Xo'p, rais buva, beraman, beraman. Asabimga margat qilmagin, omma, to'lab qo'y. Ambulatoriyaga admin qilaman, omma. Xo'p, rais buva, xo'p dedim-u. Uy, iPhone'mi? iPhone. Qo'lingizda iPhone, ketingizga kiygani shortingiz yo'q. Ha, men mahallani mazgisini tirab kelay. Man Qizil Bayroman. To'ydan keyin erim umuman o'rtoqlar bilan choyxonaga chiqmaydilar. Man ertalab turib umuman ko'chalarni ham supurmayman. И to'ydan keyin biz обязательно alohida chiqib ketamiz. Yo, trikotaj futbolka. Sen avval, qizim, chuchvara tugishni o'rganib ol, mont qilishni o'rganib ol. Faqat tuxum qovurishni bilasanlar. Sendaqa yoshlar sumalak qilishni ham bilmaydi. Tur yo'qol uyingga. Bu ketishda sumalakni ham yo'q qilib yuborishmasa bo'ldi. Ming'illama, arqamda ham qulog'im bor, Zaporoj motormi? Kalishimni yuvib olmasam, kampirlar ham qaramayapti. Ona, mana shu mahalla asabimga o'ynasa, Xonsaroyda yangi chiqqan fazo loyihasida uy olib ketib yuboraman, menga so'kkanda bor. Rais buva, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bitta yordamingiz kerak edi. Qanaqa yordam? Salon ochmoqchiman. Avtosalonmi? A, yo'q, go'zallik saloni. Mo'ni oching, mo'ni. Mo'ni miyangizni oching. Voy, rais buva, dilim og'ritmay, nima qilib ayollarni go'zal qilsam? 360 gradusda uradigan kamerani ko'rganmisan? Yo'q. Uni qara. Mana, ko'ryapsanmi, arqadan ham uradi. Ya, bu erkak degani hayotda tas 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 yashasada. Kechiring, Temur bobo. Ha, bu kamalagan bular dastidan hijolat bo'lib chiqmay qo'ydi. Rais buva. Obbo, jallohat, qo'limni kes. Telefonni bitta ko'ra. Faqat Telegram, Instagram, WhatsApp, galereyaga kirmaysiz. O, nimaga kerak? Настройка ga kiraymi? Yo bo'lmasa будильник ka kirib, будильник qo'yib beraymi? Nima baloli? Menga ishonmaysiz a? Rus tilida bir gap bor. Никто не жив. Demadingiz. Yo bo'lmasa mushukka o'xshab "O, e, a, e, o, a, e" demadingiz. Ma'nosi hech.